Yaxshi qol. Yuzsizginami, mensizginami? Yaxshi bor, mayli bor. Dilsizginami, hissizginami? Kimga zor, kimlarga zor? Baxtli bo'lsam, yonib ketma. Bo'lma xor, bo'lma xor. Marhamat. Bir daqiqa. Alo. Biz shahar shifoxonasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Turmush o'rtog'ingiz Ahmedov hozirgina shifoxonamizga olib kelindi. Ahvoli juda og'ir. Nima? Avtohalokatga Ey, uchragan. Iloji bo'lsa tezroq tez bo'la yetib qol. keling. Ketdingmi? Nima bo'ldi? Yaxshi qol, yaxshi qol. Yuzsizginami, mensizginami? Yaxshi bor, mayli bor. Dilsizginami, hissizginami? Kimga zor, kimlarga zor? Baxtli bo'lsam, yonib ketma. Bo'lma xor, bo'lma xor. Internet sabab oilalarni buzilishiga yo'l qo'ymang. Undan unumli va to'g'ri foydalaning.